Berxandane musofiri viloyati Samangan ulusvali Darasub qariya maqsud qishlaqi 90dan hozir kishvar Iron shahri shamolga musofir yashaydi. Farmoyish bergan aziz do'stimiz Subg'atilla jonda shaxsan o'z farmoyishiga bu xondanimiz taqdim bo'ladi. Subg'atilla jonda akalari Boboxonjon, Xalil Rahmonjon, Muhammad Yavazjon bilan ham farmoyishlari bor. Yoshjon va iste'dodli mashhur shoirimiz shoir Rafiulloh jon Dilshikastani o'zini yozgan she'rlaridan xos Subg'atilla jonda o'z farmoyishiga yordam sesimda behtarin qo'shiqlarda farmoyish berib eshitmoqchi bo'lsangizlar, shoir Rafiulloh jon Dilshikasta bilan ham tomos bo'linglar. 0098 90 31 85 42 82. Musafir man dardimga yog'dur chora, musafirni dardiga yog'dur chora. Vatanimga borsam do'stlar dubora, yig'lay yig'lay bo'ldi yuragim pora, yig'lay yig'lay bo'ldi yuragim pora. Qandoq qilay musofirga yo'q chora, qara ko'zlarimdan yoshlar keladi, qara ko'zlarimdan yoshlar keladi. Ko'rmagan bilmaydi, ko'rgan biladi. Qandoq qilsin musofirlar yig'lamay, qandoq qilsin musofirlar yig'lamay. Gadodir ko'zlari vatanini ko'rmay. Bo'ldim avora, dilimni yuz pora, bo'ldim avora, yurak yuz pora. Vatan oram bo'lsam borsam dubora. O'tardi umidga bu qiyin ro'zlarimiz, o'tardi umidga bu qiyin ro'zlarimiz. Vatanni yo'lida gado ko'zlarimiz. Musofirga rahm qilmas begona, musofirga rahm qilmas begona. Vatanni ishqida bo'ldim divona. Ona jonim yo'lim qarab yig'laydi, ona jonim yo'lim qarab yig'laydi. O'g'lim qachon kelar deb so'raydi. Musofirman uzoq bo'ldim onamdan, musofirman uzoq bo'ldim onamdan. G'amlar meni tutdi non o'tmas tomoqdan. Rahm qil Xudo ko'zlarim gado, rahm qil Xudo ko'zlarim gado. G'ariblikdan bo'ldim ishlayib pido.
yosh ketar bu dardimga chora bergin Xudoya bu dardimga chora bergin Xudoya bir luqma non diye boshim ko'rmasa musofirlikdan bu sinalar kabob musofirlik qo'lidan sinalar kabob munda qaytmog'imga g'ariblik sabab sevar yorim bilan so'rolmay davron vafadorim bilan so'rolmay davron judolik otashga yurak qilar armon kuyib yondim man kabob bo'ldim man kuyib yondim man kabob bo'ldim man g'ariblik dardidan darbadar bo'ldim shoir Rabiullo yozdi bir doston shoir Rabiullo yozdi bir doston Subhatillo jon bizlarga qildi farmon Subhatillo jon deyapti g'ariblik Subhatillo jon deyapti g'ariblik ko'zdan yosh ketirar zolim judolik ay Xudoyo bergin dardimga chora ay Xudoyo bergin dardimga chora musofirlik dardi qildi yuz pora yor yordan judo qilding ay Xudo yor yordan judo qilding ay Xudo musofir yurganda ko'zi bo'lar gado qildim pig'ondod yordi qilib yod qildim pig'ondod yordi qilib yod javonlik